Avstraliyada o'qish orzuyim edi, bugun esa vizam qo'limda. Assalomu alaykum hammaga. Men Otabek Erkinov. Hozirda Avstraliyaga 2 yillik talaba vizamni qo'lga kiritdim. Hozirda Avstraliyada dunyoning top 436-o'rinda turuvchi Central Queensland universitetida magistratura bosqichida tahsil olaman. Tanlagan yo'nalishim Master of Public Health. Avstraliyani tanlashimning asosiy sabablaridan biri ta'lim sifatining yuqoriligi, universitetlarining xalqaro reytinglarda top o'rinlarni egallashi, maftunkor go'zal tabiati va eng asosiysi xavfsiz mamlakat ekanligidir. Viza jarayonlari va o'qishga hujjat topshirish bo'yicha 2021-yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan Everstudy jamoasiga murojaat qildim. Ular barcha ishlarimni men kutganimdan-da a'lo darajada va professional tarzda amalga oshirishdi. Shu munosabati bilan ularga o'z samimiy minnatdorchiligimni bildiraman. Agar siz ham ingliz zabon davlatlarida tahsil olishni reja qilayotgan bo'lsangiz, Everstudy jamoasiga murojaat qiling. Sidneyda ko'rishguncha.